Assalamu alaikum hammaga. Azizlar, sizlarga ko'pchiligingizdan bir savol kelibdi. Shu savolga aynan bugun o'zim javob berishni xohladim. Bu savolga oldin ham javob bergandik, no yana bir bor savolingizga javob beramiz. Ayniqsa bu savol juda ham aktiv ravishda ko'tarilindi. Biz sizlarga taqdim qilgan yangilanish proyektimizni birinchi qismi bo'yicha sizlarga 12 ta, adashmasam 7 tam 8 tam amaliyot taqdim qilindi. Aynan shu amaliyotlarni taqdim qilishda, to есть ba'zi bir urug'larimizda ikkilanishlar bo'ldi. Sizlarga rahmat shu savolni ko'tarib aslida berganingizlar uchun, balki bu ko'pchilikka ham kerakdir. Aslida barcha amaliyotlar ishlaydi. Amaliyotlar ishlaydimi? 2022 yildan keyingi amaliyotlar ishlaydimi? Nega ishlamaydigan amaliyotlarni beryapsizlar? Aslo bizni bunaqa sizlarga niyatimiz ham yo'q ishlamaydigan amaliyotni berishga. Hattoki 3-chi format bo'yicha deb berilgan amaliyotlarni ishlash darajasini haligacha ko'pchilik ko'ryapti va ko'pchilik o'zini natijasini olyapti. Biz oldindan aytib qo'yamiz. Albatta qaysi amaliyotlarda aynan nimalarga e'tibor berish kerakligini. 2021 yil 21 dekabrgacha bo'lgan hattoki barcha amaliyotlar ishlaydi. Siz tasavvur ham qila olmaysiz qanchalik ishlashini. Prosta tasavvur qila olmaysiz. Bu noyob amaliyotlar endi aktiv ravishda O'zbekiston tizimiga, GAIA tizimiga faollashishni boshlaydi. U yerdagi faqatgina kodlar, raqamlar tizimi 2021 yilgacha berilgan raqamlardan foydalanmaslikni biz sizga oldindan doimiy ravishda ogohlantiramiz. Qolgan barchasi, har bir amaliyot, har bir so'z, har bir taktika, har bir yondashish sizga, siz hattoki xayolingizga tasavvur qilmagan darajadagi jarayonlaringizni yengillashtirib, hayotingizni yangi bir pog'onaga olib chiqadi. Chunki amaliyotlar yuqori vibratsion, chunki amaliyotlar yangi amaliyotlar taqdim qilingan faqatgina kodlar, kodlar, matritsa kodlari bo'lganligi uchun ularni ishlatishni tavsiya qilinmaydi. Aynan 2021 yilgacha bo'lgan. Qolgan barcha amaliyotlarni bexavotir mazza qilib, o'zingiz uchun, rivojingiz uchun, o'zingiz yaqinlaringiz uchun taqdim qilib ishlatishni tavsiya qilgan bo'lar edik. Bizda ishlamaydigan amaliyotni ko'rsatib, shunchaki sizga galochka uchun ko'rsatib berishni maqsadimiz hech qachon bunday bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Agar siz bunaqa o'ylayotgan bo'lsangiz, unda biz uchun bu qanaqadir darajadagi to'g'ri siz tarafdan berilgan, balki nimaga e'tibor berishimiz kerakligi haqidagi bir norma bo'lsa kerak. Shunday bo'lsa-da sizga aytmoqchi edik, уверенность bilan, то есть o'zingizga bo'lgan ishonch bilan har bir amaliyotga yondashishingizni, har bir amaliyot shunchaki emas, hattoki biluxa amaliyoti, biz buni bekorga qo'yganimiz yo'q-da, biluxani 2021 yildan переход davri oldidagi bo'lgan biluxani ham qo'ydik va shunaqangi odamlarda ochilinishlar bo'lyapti. Потому что bularning barchasi sotuvdagi amaliyotlar, yangilanish proyektimizni birinchi qismigina qo'ydik. Bu umuman yangilanish proyektiga qaytadigan bo'lsak, sizga taqdim qilingan bularni barchasi yangi proyektlar. Barchasi yangi 2022 yildagi, hattoki barcha kodlar hammasi ishlaydigan proyektni taqdim qildik biz sizga. Lekin vaholanki 2021 yildagi taqdim qilinmagan proyektlarimiz juda ko'p da. Bular tabiiy ayollik, nafosatni o'zingizda oshirish, tabiiy ayollikni ochish, munosabatlar proyektimiz bor. Bularning barchasi aktiv ravishda, faol ravishda insonlarga xizmat qilmoqda va qizlarimiz, ayollarimiz va hattoki mushinalarimiz ham bu proyektdan, bu amaliyotlarni foydalanib kelishmoqda va natijalarini ko'rsatishmoqda. Nimaga aynan 2022 yildagi yangilanishni berdik? Chunki siz ham koddan, ham undan foydalaning va aynan shunaqa uy xayollar bo'lmasligi uchun sizga toppa toza, prям, toppa toza deb aytishim balki biroz noo'rinlidir-da, meni ham kodlardan, ham amaliyotdan foydalanishingiz uchun maksimal darajadagi yangi proyektlardan birini sizga taqdim qildik. Umuman olganda bunday
ishlatilmaydigan proyektlarni olib chiqish bizaga mumkin emas. To есть men hatto shaxsan kuratorlarim o'zi ko'rsatish uchun qilishni o'zini qildirtirishmaydi ham, yo'l qo'yishmaydi ham bu narsaga. Kim biz bilan birgalikda anchadan beri bo'lgan bo'lsa, buni bilishadi, qanaqa energiyalarda ishlashimizni. Siz berasiz, siz olasiz. Men sizga yolg'on energiyani bersam, ertaga ham emas, energiyalar shunchaki ishlaydiki, shunchalik tez ishlaydiki, menga shu zahotiyo bu narsa hayotimda ko'rsatishni boshlaydi. Поэтому buni sizlarga e'tirof etishim juda ham muhim. Buni nuqtai nazardan ham emasda, to есть siz berasiz, siz olasiz. Bizani maqsadimiz sizga faqatgina sizga yordam beruvchi proyektlarni, kurslarimizni taqdim qilish, olib chiqish bo'lib hisoblanadi. Shuning uchun bemalol vaqt aslida yo'q, bunda olib qarasa vaqt ham yo'q. Siz hattoki agardagi sizga yana bir sirni ochaman. Agar siz o'sha 2021 yil gacha berilgan kodlarni 2021 yil datasi bilan, mana bizda ko'p hozir tabiiy ayollikni ochishga ko'p hozir qiziquvchilar juda ko'p. Juftlikni faollashtirish kursiga juda ko'p qiziquvchilar. Ulardan сразу aytamizda biz что, bu kodlardan foydalanmaydi. Lekin aslida olganda, haqiqatni ochganda, agar siz o'sha data bilan kirgizsiz, faqatgina sizga blaga bo'ladi. Потому что vaqt bu bizning ongimizda bor, da bizning sознаниямызга kerakli bo'lgan narsa. Aslida bu narsani o'zi da bilamizda что yo'q narsa, bizaga bu kerak, bizaga kerak ekan, shuning uchun biz buni taqdim qilishni, то есть bizaga e'tirof etishni kerak deb bilamiz. Shuning uchun barchasi amaliyotlar shunchalik ishlaydiki, energetikasi shunchalik kuchli. Karma amaliyoti berilganida тоже 04 da bajariladigan bilamiz. Haligacha mana bu yil ham bajarilindi. Natijalarni ana natijalar kanalida ko'rsanglar bo'ladi. Natijalar kanalining ssilkasini bizasini qo'yib yuboramiz, kim hali bilmasa, natijalar kanali borligini har bir ishtirokchi bilan gaplashsangiz bo'ladi, ko'rsangiz bo'ladi. Da yana bir bor aytaman, maqsadimiz sizlarga faqatgina rivoj yo'lidagi yangi imkoniyatlarni taqdim qilish, faqatgina yangi imkoniyatlarni taqdim qilish bo'lib hisoblanadi. Bu yangi imkoniyatlar sizga faqatgina rivoj olib kelishini tilakdoshimiz. Ishlamaydigan narsani ishlatish ishlaydi deb sizga olib chiqishdan menga umuman buni akademiyamizga, mana qizlarimga umuman foydasi yo'q bu narsa, da, то есть смысл yo'q. То есть nima uchun bunaqa qilamiz? Sababi nimadan? Kimni aldaymiz? O'zimizni aldaymizmi? Sizlarni aldaymiz deb yosh bolamasmiz-ku. Buni hammasini bilamiz o'sha. Qanaqa davrda yashayapmiz? Yana qaytaraman. Nima bersak, shuni olamiz. Energiyalar shunaqa tez ishlayapti hozir. Поэтому bexavotir, mazza qilib, с благодарностью, мне кажется, ishlatishni vaqti bunaqa savollardan, bunaqa vibratsion savollarga yo'l qo'ymasdan turib, через благодарность, через любовь qabul qilishni menimcha ayni bir paytda deb o'ylayman. И sizlarga barchangizga rivoj tilab qolaman. Ikkilanish, qo'rquvlar, bularning hammasi sizni neuron kes sizni boshqarishiga yo'l qo'ymang. Просто bir marta bo'lsa ham 2020 yildagi YouTube'dagi amaliyotlarimizni qilib ko'ring. И keyin bizga natija bilan keling. Keyin ko'rasiz qanchalik darajada, hattoki ochiq do'stlikdagi oddiy deb aytaman, bepul biz tomonidan berilgan ilohiy geometriyani berganidikda, и qanchadan qancha insonlarda katta-katta o'zgarishlar bizlarga haligacha yozishyapti. O'sha paytdagi berilgan energiya, potok energiyasi kodlar bermaganmi, poточность energiyasini berganmi? Kod nima bu? Bu energiya. Siz 20 yildan oldingi initsiatsiyani qilasiz-da, YouTube'dan topgan 5 millionli prosmotrli. Bu ham energiya, bu ham kodlangan. O'sha paytdagi energiya ekanligini hisobga olmaysiz, 20 yil oldingi ekanligini. Nima uchundir 2022 yildagi bo'lgan sizga eng yangi berilgan energiyaga e'tirozingiz bor? Menimcha bu biroz bir sizlar tomonidan berilgan bir anaqadir da, his qilib ko'ring o'zingiz uchun.
shukrona bo'ling-da, как бы aytamiz, через благодарность qabul qiling bizani vazifamiz sizlarga taqdim qilish sizning rivojingiz uchun. Qolgani o'zi sizdan, sizni ongingiz qanchalik tayyor bo'lsa, shu amaliyotlarni oladi. Tayyor bo'lmasangiz olmaysiz. Yana qaytaraman, siz qilayotgan YouTube'dagi har bir initsiatsiya, har bir meditatsiyani energiyasini nega so'ralmaysiz? Kod ham bu energiya, kod ham bu programma faqatgina tezlashtirib beradi jarayonlaringizni. Siz kutmagan darajada, to'y shartda oladi-da olib kelib beradi-da. To'y siz vaqtlar olib kutmaysiz. Siz qilayotgan o'sha meditatsiya ham kodlangan. Nega o'shani qilasiz? Faqatgina uni raqami yo'qmi, o'shaning uchunmi? Ну, hammamiz yosh bolamasmiz-a ko'da, paytim ongli ravishda yondashgan holatda xulosani o'zingiz chiqarasiz. Sizlarga biz faqatgina rivoj tilaymiz. Akademiyamizning maqsadi sizlarga o'sish, olib kelish, qalbingizni ochish va yengillik ila, tezlik ila hayotingizga o'zgarishlar kiritish. Благодарю вас.